Assalomu alaykum. Aziz obunachilar. Xormamat Nazar. He, bor. Esa bu Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana biz bugun eshak qo'yib boshladik. Xudo xohlasa, ajoyib deb, nasib. Esa bu sifatini tushuntirib boqing. Qalinligini. Qalinligi 10 santi. 10 santi qo'yib bitmiz qalinligini. Sifati ham ajoyib ya. Sovuq o'tirmaydi, issiq qochirmaydi. Ajoyib. Yomg'ir o'tmaydi, sovuq o'tmaydi. Ajoyib deb qo'yib bitmiz yana. Yekan loy to'rpoq kerakmidi? Yo'q, yekan loy to'proq kerakmidi? Lapshasini, yog'asini qo'yib, lapshasini bosib beradilar. Shunday lapsha qiladi, ha? Lapshani arasi 10-12 ka qilgan. Hava 10, 12, 10dan shu 15 adim kakaveradilar. Bundan yani kattasilar bo'lmaydi, ayak yani kilakka kirib ketadi. Bunga samit, gips, pena qo'shilgan. Hava. Samit, gips, pena qo'shilgan. Ajoyib Ponni ustida yursan qattiq qilgan. Hava. Hadi yağmur suv ham bor ekan, ha, akşam yağgan yağmur. Suv ham turibdi yana. Suv puvlatmaydi yana. Ya, Urib boqaymi bir chelak suv? Suv puvlatmaydi. O'taman, deb bo'lmaydi. Bemalol yana. Yana. Yetadi suv. Hech suv 1 gram ham o'tmaydi. Ya suv. Ohi, kallama urib oldim. Ha. Ajoyib deb quyib beramiz. Kvadrati puli Puli 2 etaj bo'lsa 65, 1 etaj bo'lsa 55. Ya'ni shu ajoyib deb quyib beramiz. Bu yana Bag'atadon, bu yana Burjbodon. Quyib Ha, beramiz. kelish quyib beramiz xudo xohlasa. Havo, Xudo xohlasa kelishib ajoyib deb quyib beramiz. Ish sifatına garantiya. Isha garantiya. Teynani otash oladi falg'a. Palg'a tashaladi tezini, palg'a tashlab qo'yamiz. 0,5lik palg'a. Santisini 10 santi, bandan ko'rsatib bering. 10 santi tashlaydi. Metr bormi o'lchab ko'rsatasan? Ajoyib ko'p. Metr, hozir metr ichida turadi ekan, ena metr. Necha qayshir? Metr ham. Даже 11 bu. Ko'p ekan, geni topmagan. Даже 11. Yana 10. 11 pastki. Ajoyib deb sifatda deb quyib beramiz. Zaxunlatib. Xudo xohlasa buni boshlamadik. Yallardan qo'yamiz xudo xohlasa. Gipslar, samitlar olib qo'yamiz yana. Gips samitlar o'zimizdan palg'asini kelishamiz. Olib tashlasangiz sarna bo'ladi. Ha, falg'a olib bersak pulidan qaytariladi. Havo, olib tashlasak pulidan qaytariladi. O'zimiz olib qolsak qo'shiladi. Bola desa, telefon orasida ekranda nomer qo'yib qo'yamiz. Yine ish nasi sifati. Sifatida gap yo'q. Tep tez ustida ponni yuraveradi ekan. Ponni bekchi ketadi qayshida? Toza quyilgan. Toza quyilgan edi. Toza quyilgan bo'lsam ustini ponni ketadi turibdi. Ayagingiz ham qolmaydi. Sifati yaxshi. Issini o'tirmaydi, sovuq o'tirmaydi. Ichondagi harorati shuni tutib turadi bir ziyan. Bizlar Edris Xazarasp tumani 4 mahallasida. Telefon orasida.